Endi ruxsatingiz bilan keyingi ikkinchi masala bo'yicha qarorni o'qib eshittirsam, bu ommaviy axborot vositalarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risida. Shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, bu boshlanishi, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, ya'ni arizalarning kelib tushishiga qarab, Markaziy saylov komissiyasi ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazib boradi. Birinchi mana dastlab topshirgan ommaviy axborot vositalarini vakillari kechagi Markaziy saylov komissiyasi majlisining qarori bilan akkreditatsiyadan o'tkazildi. Kechagi qaroriga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi saylov komissiyasining qarori, O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksining 14-chi, 16-chi va 35-chi moddalari hamda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining 2019 yil 5 oktyabrdagi 952-52 son qarori bilan tasdiqlangan saylov kampaniyasi davrida ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi qaror qiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonlarini xolisona yoritib borilishini ta'minlash bo'yicha mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari ilovaga muvofiq akkreditatsiyadan o'tkazilsin. Ikkinchi, O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining matbuot markazi akkreditatsiyadan o'tgan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun belgilangan namunadagi guvohnomalar tayyorlanishini va topshirilishini ta'minlasin. Mazkur qaror Markaziy saylov komissiyasi rasmiy veb-saytida e'lon qilinsin. Bu mana shu qaror va ilovasida 528 nafar ommaviy axborot vositalari vakillari akkreditatsiyadan o'tganlik ro'yxati bor. Mana shu ro'yxat asosida tegishli guvohnomalar tayyorlangan Markaziy saylov komissiyasi tomonidan va bugun sizlarga bu taqdim etiladi.